Ammo Marg'ilon shahridagi terakdagi mahalla fuqarolar yig'ini raisi aholini bir necha yillar davomida qiynagan suv muammosini dasturga kiritgan edi. Loyiha tasdiqlandi ham. Hududdagi Atirgul ko'chasidagi fuqarolar muammomiz yechim topdi deb quvongan edilar. Ammo ularning quvonchi uzoqqa cho'zilmadi. Bir yildan beri shu muammo. Quvurning hali u yeri, hali bu yeri teshilib, suv sizib chiqaveradi. Marg'ilon shahridagi terakdagi mahalla fuqarolar yig'ini Atirgul ko'chasidagi quvurlar eskiligi sabab ko'p bora bunday muammolar kelib chiqqanmi deb savol berarsiz balki. Eskiligida hammasi yaxshi edi. 2023 yilda yangi quvur tushirilgandan so'ng muammo boshlandi. Ahvol chota, har bir oy bo'lmasa bitta joydan qo'yib yuboradi, bitta joydan qo'yib yuboradi. Asfaltsiz aydaqa truba qo'yib ketganini nimasi ta'siri bu endi. Biz 5-6 marta o'zimiz ham 3-4 sumdan yig'aylik kelib o'zimiz qilib yuboraylik endi suv hammamizga kerak deb qildik endi. Qachongacha endi bu davom etishi mumkin edi? Oradan 1 yil o'tdi. Shundan beri aholi quvurlarni ba'zan o'zlari, ba'zan mutaxassislardan chaqirib yamab kelyaptilar. Eshitishdi ham, masalan, 3 kun, 4 kun suv oqib yotadi. 3 kun, 4 kun. Suv isrobligini endi qo'yib yuborasiz endi. Mashinalar toshiydi, mashinalardan uyurib bo'lmay qoladi, o'yitlar toshiydi. Davlatni mana endi uni qatdan chiqarib oladi, suvni nimasini biz odamlarni hisobidan chiqaradimi, uni ham bilmaymiz. Hisobgarchilik aytayapman men endi asosan. Podvallar kelib ketdi. O'yitda yangi qurilgan imorat 3-4 joydan yorilib ketdi. Bir yil yo'q o'shani qilib fasadini qilib qilganiga. Yorilib ketdi o'sha ham. Endi odamlarga o'sha ham endi nima kelmaydi-da, o'sha rasxod qiladi, katta boshqa nima qiladi. Endi buni mutaxassis chaqirib, mana turbani teshirtirish kerakmikin? Nimaga? Kachisda qo'ygan o'sha boshqatdan polni olib tashlab, yangilash kerak. 2022 yilda mahallaning 1,5 kilometriga suv tushirish uchun dasturga taklif berilgandi. 2023 yilda amalga oshirildi ham. Aynan Atirgul ko'chasining 200 metrlik yeridagi quvurlar nosoz. Aytilishicha, boshqa suv tortilgan yerlardan suv sizib chiqmaydi. Aynan mana shu ko'chaning o'zidan. Qishda 2 marta, 3 marta kelib otdi, oxiri bo'lmadi, kelib zagrushka qo'yib ketishdi. Zagrushkani qo'yib yozda kelib qilib beramiz ishga hali xabar daragi yo'q ularda. Mana kechagina mayatdan otdi. Yatta 1 metrcha joy uzunasiga yorilib ketibdi. O'sha joyga nima rezinkani o'rab keldi. Ha, balki zagrushka qo'ymaysizlar, biz qatiga qo'yaman, uzunasiga yorilib ketibdi deb o'sha vodokanaldan kelib rezinka o'rab ketishdi. Bu endi qancha turadi, xudo biladi bog'ini. Aholi muammoni aytib bir necha marotaba mas'ullarga chiqishdi. To'g'ri, Marg'ilon suv ta'minoti korxonasi ishchilari bir necha marotaba teshilgan quvurlarni yamab ketganlar. Biroq muhim ish bo'lsa kela olmaydilar. Shu sababli aholi yonidan pul to'plab mutaxassis chaqirib, muammoni bartaraf etadilar. Endi hadaf almashtiruv, bu ko'cha uydan, bu uydan pul so'rab zerikdik. Xijolat ham bo'lasiz, hadab kirib pul so'ragani. Debi quruvchi sifatsiz qilganmi shunda? Buni quruvchilar sifatsiz qilgan. Bu Buni qabul qilib olgan o'sha zakashiyni ham bir surishtirish kerak, kim qabul qilib olgan shuni. Keyin qilgan o'sha firmani ham olib kelib ko'rsatish kerak. Bo'lmasa ekspertlar chaqirib o'sha trubalarni bir tekshirtirish kerak. Suv sizib chiqib, aholi yashash xonadoniga kirib, turli ko'ngilsizliklarni keltirib chiqaryapti. Masalan, yillar davomida umid bilan uy qurgan fuqaroning devor qismi suv otilib chiqqani sabab yorilib ketibdi. Quvur yaqinida yashovchi oilaning yerto'la qismi suv bilan to'layapti. Zarar podvallarga kirib ketyapti birinchidan. Bu nimalarni semollarni yorib tashlayapti. Endi mana suv nimadan o'tdi, mana asfaltni ko'ryapsizmi? 4 santimetr, 5 santimetr pasayib ketgan. Asfalt qilgan, yangi qilgan asfalt. Ichidan suv kelib, asfaltlar pasayib ketdi. Bu nimalarni ko'tarilib qoldi, qo'ygan nima, kolodislari. O'sha hisobiga allaqancha aholi ham, shopirlar ham qiynalyapti. Mana o'zlaring ko'ring, o'zlaring ham yurdilaring. Mashina qana ko'tarilib pasayib bo'lyapti. Ashular muammolarda. Asosiy bu suv dorasidan bo'lyapti. Marg'ilon shahar suv ta'minoti korxonasi mas'ul xodimini mana shu manzilga chaqirdik. Uning so'zlariga qaraganda buyurtmachi suv ta'minoti va oqova suv obyektlarini qurish bo'yicha injenering kompaniyasi Davlat unitar korxonasi PMK standart xususiy korxonasi quruvchi sanaladi. Bu manzil mamlakat prezidentining 408-chi qarori asosida amalga oshirilgan. Terata MFF hududida 4 dona yangi nasos o'rnatish va 550 metr ichimlik suv tarmoq tortishi rejalashtirilgan. Shunda hozirda 550 metr tarmoq tashlandi, 4 dona yangi ichimlik suv nasosi o'rnatildi. Shundan o'zi Atirgul ko'chasiga o'rnatilgan 200 metr tarmoq hozir nosoz holatda.
Bu yerga suv tushirish uchun 318 undan 7 million so'm mablag' ajratilgan. Quruvchi korxonasi manzildagi faoliyatini tugatgan, ammo sifati sinovdan o'tmagani sababli Marlon shahar suv ta'minoti aksionerlik jamiyati o'z hisobiga olmayapti. Suv ta'minoti tashkilot tomonidan tarmoqlar qabul qilib olinmagan. Tarmoqdagi nosozlikni fuqarolar murojaati bo'yicha kecha bartaraf etildi. Nima uchun bartaraf qildilar? Chunki sizlar ba'zan balanslarga o'tmagan. Quruvchini topib bo'lmaganlik sababli kecha fuqarolar e'tirozi ko'payib ketayotgan sababli vaqtincha bartaraf etib turildi nosozlik. Demak, sizlar hali balanslarga balansga qabul qilingan yo'q. Sababi tarmoqlar nosoz holatda. Quruvchi tashkilotning ish yurituvchisi ham manzilga yetib keldi. Aytishiga qaraganda 2022 yilning o'rtalarida boshlangan va 2023 yilning boshlarida qurib bitkazilgan. Boshqa turba olib kelib qo'yasizlarmi yoki o'sha turbalarni yamab chiqasizlarmi? Yo, uni ko'ramiz-da, ochib ko'ramiz. Qanaqa turba qanaqaligini ko'rib turibmanki. O'shanga qarab agarda o'sha sifatsiz bo'ladigan bo'lsa, yangi tashlanadi-da. Siz mutaxassissiz. Necha yildan beri faoliyat olib borasiz? 2 yil. Mana shu sohada. Deyarli mutaxassis ekansiz-da. Demoqchiman, o'sha turbani bitta ko'rganda o'sha sifatli, yaroqli, yaroqsiz ekanligini o'sha ajratadigan darajadasiz-da, to'g'ri? Yo, unchalik emas. Unchalik. Demak, turba yaroqli bo'lgan, to'g'rimi ushbu? Ha, endi sertifikati bor, dokument, shot fakturalari bor, hamma bor kelgan. Endi o'shanga qarab qilingan. Nahotki sifatsiz quvurlarni buyurtmachi tashkilot birma-bir ko'rib olmagan bo'lsa, manzilni o'zida turib biz suv ta'minoti va oqova suv obyektlarini qurish bo'yicha injenering kompaniyasi, Davlat unitar korxonasining texnik nazoratchisi To'raxon Nabixo'jayev bilan mobil bog'landik. Turba haqiqatdan ham sifatsiz bo'lsa, bunga shu turbaga sertifikat bergan, turbani bunga sotgan odamni anaqasida qoladi-da, bu qo'shimcha shuta ishlatadi, texnika bu xarajatlarni ham aslida qoplab berish kerak qonun bo'yicha. To'raxon aka, bizga aniq aytinglar, bu yerdagi turbalar qayta yangisiga almashtirilib, sifatli qilib beriladimi bu ko'chaga? Buni tayyorga yetib, o'sha turbada bo'lganmi, quruvchida bo'lganmi aniqlab buni oxiriga yetamiz albatta. Bu bizga muddatini aytinglar, qachon muammo bartaraf etiladi? Xo'p. Endi hozir 15 kun, 20 kunda aniq qilaylik. Men quruvchi bilan hali gaplashganim yo'q, ko'rishganim yo'q. Masalani qo'yib aniq qilamizda buni. Bo'ldi, 20 kundan keyin siz bilan ko'rishamiz. Bu yerdagi masala hal bo'lgan masalasi bo'yicha. Xudo xolasa. Manzilda hozirda suv bosimi kuchaytirilsa, quvurlar yorilib ketyapti. Shu sababli aholi suvsiz va zudlik bilan ishchilar faoliyat ko'rsatishlari kerak. Muammoni Marlon shahar hokimining qurilish masalalari bo'yicha o'rinbosari ham o'z nazoratiga olgani va ish sifatli yakunlanishiga va'da berdi. Ahror Ziyodov, Safar Ismoilov, Objektiv informatsion tahliliy dastur uchun.